Hammaga salom. Sizlar bilan Rich Gamingman. Sizlar bilan Granny o'yiniga to'xtalamiz. Granny o'yinini o'ynayman emas, lekin shu o'yinni o'ynashga majburman, chunki menga aktiv kerak. Bu o'yinni ko'plar so'rayapti. Shuning uchun o'yinni o'ynab baho berib, normal versiyasi, musiqasi Nightmare Blues, hammasi. Xullas, bugungi videoni boshladim deb boshlandi, Habiblar. Xullas, o'zimiz unda qanday bo'lmasam, biz bugun videoni boshladik. Xullas, hozir day 1. Animatsiya sizlar uchun, ko'ringlar. Skip intro ham chiqdi va bu ovozimni qaytadan yozib yuboraman. Ovozimni sizlar uchun o'chirib yoki o'zim shu o'ynayotgan paytimni ovozini qo'yaymi? Okey, sizlar uchun mana shunday qilishga majburman. Sizlar uchun ovozini o'chirib qilaman. Xullas, hozir biz, menimcha, eshikni oldiga borsak, yo man ko'prikdan o'tib borishimiz bilan ko'prik yopiladi, tepaga chiqadi va ko'prikdan anavi bo'lsa kerak, a? Yopiladi, короче, tepaga ko'tariladi, keyin eshikni oldiga boramiz, "Welcome" degan yozuvni o'qishimiz bilan bizni shpoq etib otib tashlaydi. Xo'sh. Ko'ringlar. Bu videoni men montaj qilmayotgan, bu video montaj bo'ladi, lekin shu paytgacha bo'lgan videolarni montajsiz ekanligiga javob, men boshida montaj qilmayman. Va men minusman. Day 1. Boshladi-yu, ha, yaxshi boshladik biz. Unda tursa, ha, aytgancha, sizlarga yana bir yangiligim, biz endi xohlasak 1 soat stream, ya'ni video ola olamiz. Yangiligim shu edi. How to pick me. Pick me. Pick me deganda nimani tushunasizlar? Masalan, men mana bu narsani tushunaman. Shu kungi sinf. Jan! Oh, xullas, eshikni ochib bo'ldim. Borsammikin, obunachilar? Borib ochsam yoki o'zlari ochib kelishadimi? Qochishga ulgursam bo'ldimi? Aha. Chiqir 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 qilib ochamizmi? Ochishim bilan to'g'rimda turgan bo'lsa, yana tasavvur qilinglar. Uy. Tashqariga chiqishdimi? Men buni ochay. Juda gugurt. Ichida hech kim yo'q. Tashqariga chiqaman. Eng xavfsiz joy o'zi tashqari. Tezroq yur, dabba. Tosh kerak bizga albatta. Ha, yaramas ey. Sen nima qilyapsan deb ketaymi? Xo'sh, o'tamiz bu yoqqa. Xo'sh. Hay, ichim o'tib ketdi, ishoninglar. Grandpa o'tiribdi ana shu yoqda. Boboy, chol, sassiq chol. O'tib ketdi. U ana o'tib ketyapti, nihoyat. Yo'qmi boshqa hech kim? Xo'sh. Ozgina sabablarga ko'ra, ba'zi bir sabablarga ko'ra videoni to'xtatib turishga majbur bo'ldim. Eshik yopib turay. Qiyiq qiyiq qilib eshik ochilsa, biz bilamizda, shuning uchun. Xo'sh. Bu bizga hozircha kerak emas. Voy, shaftoli. Ha, Granny. Uy, obunachilar, ko'rib qolganimni qaranglar. Shoptolini. To'g'risi, Dito o'zini kuzatganman. Shoptoli degan so'zni Dito o'zidan oldim. Qochib ketib olay-da bu xola yaramasdan. Huh, obunachilar, menimcha xola bizni ko'zdan yo'qotdi. Berni kaliti adashmasam qarg'ada. Grenni xullas bizni ko'zdan yo'qotdi. O i i i i i. Ah, hoye. Yana u kelib qoldi-yu, shaptol. Tosh kerak, tosh kerak. Tosh to'q. Tezroq Slendrinani yo'q qilsa edi. Mashina ichida manimcha o'q bor. O'qdan boshqa nima ham bo'lardi? I shoptoli. Xo'sh. Ani ichkarida Granny otaxon yo'qmikan? Oshxonani ko'zdan kechirishim kerak demen. Shoptoli. O, yana bitta tosh. Ishonaveringlar, toshlar bizga kerak bo'ladi 100%. Va shu bu yoqda yo'qmi? Otaxon, onaxon deganlari. Yog'och yoqish uchun. Ota? Voy, mergan ekan otayam. Bittada cho'qqa deb yo'q qilib bizni. Grannyni qanchalik tez yetishimni bilmayman obunachilar. Shuning uchun video cho'zilib ketishi mumkin-da, cho'zilib ketishi mumkin. Bu yerni ochib olamiz. Xo'sh. Asta bu yerdan o'tib, bu yerni ochamiz. Bu yerga nima kerakligini bilaman. Mana buni ochishimiz kerak. Crowbar bilan bu yerga qo'yiladi. Chaqiramiz, yoramiz. Chaqimchi. Itvacha. Basharingga aytdim. Bu yerda ham hech nima yo'q-u deyarli. Kim narsa bu? Zo'r fikr bor. Ikkalasini ham chaqiraman, ketaman o'zim uyga. Ikkalangam keshobdonlar. Xullas keldi obunachilar. Xullas, Nargis qani? Shoptolini. Meh, kira olmaysan. Uf, Nargis ham kelishi kerak edi. Oppa, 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 oppa. Granny ovozini chiqarib o'ynay. Obunachilar. Granny ovoz deyish kerak edi. Yana qo'shiq bor edi. Granny yo'q-ku. Otayam shu yerdamikan? Keladi. Xuddi ushladigandek kelishim. Turibdi mana shu yerda. Otaxon. Otaxon yomon-da, uzoqdan qo'rilayveradi. Yopib qo'yadi. Shuni otaxon shu yerdan. Asosiy joydan haromni yopib qo'ygan. Mana. Voy, ichib qo'ydim. Uf, otaxon yo'qoling, iltimos sizdan ota. Iltimos. Obunachi bitta fikr bor, shuni turaman. Qarang. Otadi-yu, o'tir uni. Eksperiment desa. Ochma. Yaramas. O'zi bu videoda asosiy maqsadim eksperimentlarni sinab ko'rish va reklama. Yana bir eksperimentni hozir 3-kunida qilib ko'ramiz. Bu eksperiment hozir tomosha qilasizlar. Hozir. Ha, uzunga bo'ladi. Uzr, uzr, uzr. Cho'q, cho'q, cho'q. Bu eksperimentim mana bundan iborat. Mana shuni o'rtasiga biz tursak emish, ular kelib eshikni ochmas emish. Mana shu o'rtasiga tursak. Biz buni ustiga chiqa olmaymiz. Chiq, yo'q, yo'q. Kelishini kutamiz hozir eksperimentni sinab ko'rish uchun. Obunachilar, haliyam kutib o'tiribman, kelgani yo'q to'g'risi. Anchadan beri kutib o'tiribman bitta joyda 3 ta tosh va bitta nima edi mana uni nomi? Gayka buragich bor-ku. Отвёртка ana shu va 3 ta tosh bilan kutib o'tiribman yana. Pam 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 pam. Vah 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 vah, ey canım, raqsga tushar mani yarim, qasir qusur o'ynaganda o'zim chetay ishtarim. Pam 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 pam. Короче, серьезно. Ah, ikki o't ketdi, ishoninglar. Bitta o'rama orasida такой turibdi-da opam. Menga xabar berishlaricha, Slendrina borib Granny va otasiga aytar. Haliyam kelgani yo'q, ey. Qanchadan beri kutib o'tiribman, eshikni bir yopib ochsamchi. Slendrina kelasizlar endi. Videoni to'xtatib turay. Obunachilarni robotcham bilan bitta narsa qildi. Заебало qildi. Вообще chidab bo'lmayapti. O'tib ketarmikan hamma shu yoqdan. Eksperiment sinab ko'rish kerak-da. Menimcha kelyapti. Ovozi eshitilyapti. Bekor nima mana shu ishda. Endi kelish kerak. Pam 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 pam. Ketinglar. Dodam kelib qo'ydilar shu yerda. Yes, I'm play hide and seek. Endi mana bu yoqqa ga. Ga. Ana. Bu bo'lmadi. Mana shu o'rtasiga cho'q qo'ysam, endi menimcha ular endi yo'q, boshqa qilish kerak. Mana endi eksperimentga ko'ra ular eshikni ochib kira olishlari kerak emas. Mana shunday sal pastga nimaga o'xshadi, xuddi o'shanga kira olishlari kerak. Obunachilar, u eksperimentlar nimaga o'xshayapti? Granny 3ni reklama. Hozirgi zamonda reklamalari ham bir g'alati bo'lib qolgan, a? Mendan so'ra qaysi biri deydi. Albatta Lamborghini. Chichvordimi? Aldashdi meni lekin. 5-kun bu oxirgi kun. Bundan keyin bizni qanaqa qilib o'ldirishini taxmin qilib qo'yinglarchi. Taxmin qilib hozirda o'zi videoni to'xtatib kutib, men sizlarni mana shu yerda kutib o'tiraman. Taxmininglarni yozib qoldiringlar. Qanday o'ldirish haqida men kutib o'tiraman mana shunday. Bo'ldi ham yozdinglar. Xullas, endi ochib oxirgi eksperiment. Unga ham taxta kerak. Bu yoqdan kirsam bo'ladi. Voy! Akalar chichib qo'ydimi? Taxtani olib kelib qo'ydim-ku. Nega esimdan chiqib ketdi axir? Oche. Panjarali stol o'xshamas ekan, eshikda sinab ko'rish kerak endi. Xuddi ustiga chiqib, voy shaftoli. Bu eksperiment o'xshamasa aytib qo'y, o'lib ketamiz. Endi kelishini kutib o'tirishimiz kerak. U bizni ko'rish kerak eshikni ochish uchun. Bunisida faqat o'tirib mana bu yerga oyoq ostiga yopishtirilar ekan. Keyingi mana shu yoqda o'zida ikkinchi eksperimentni ham qilib o'tib ketamiz. Granny kelsin, duo qilinglar. Mana yoqdan aylanib, aylanib, aylanib qochib ketsak bo'lar ekan. Xullas, oxirgi eksperiment shu. Xullas, kelishini kutib o'tiramiz endi. Bu yaramas xola yoki tog'a qachon keladi? Xola kelsa yaxshi bo'lardi-yu, kutib o'tiraman 2 soatdan. Ye, kallam kelmagan qaranglar. Mana shuni qilib ko'ray. Ovoz chiqyapti-yu. Narsa ham yo'qda qilish. Voy, qara. Endi kelishadi, bir cho'chitib qo'yishmasa bo'lmaydi. Oilasi bilan shunaqa. Kelyapti. Menimcha kelyapti. Taxminlarim to'g'ri chiqsa kelyapti. Afsuski yo'q. Haliyam darakam gumon. Kel tezroq ikkachcha. Tog'a kelyapti. Eshikni yop. Turib. Voy. Ol. O'tir. Turib. Turib. Voy. Obunachilar o'xshamadi bu ham. Xullas, endi qanday o'ldirishini tomosha qilinglar. Bizni hozir qaytib ushbu mashina. Ey yaramas boboy. Boboy hozir ochkicha taqib ketadi yaramaschi. Yaramas boboy meni yoqib yuborib xursand bo'ldi. Xullas, sizlar bilan Rich Gaming bo'ldi. Hammaga xayr.